Yor eding kimlar bilan? Yo'q, mehnatdagi svetodiod. Sog'imiz yaxshi bo'ladimi? Masala mehnatda. Короче, ketdim ham tillovchi братан qaniydi? Onlayn tilla oladi-ku, Instagramdan ketdim. K5 minish osonmi? K5 ni minish oson, lekin minishgacha bo'lgan etap qiyin. Harakat, faqat Faqat harakat. Faqat harakat. Установка ga. Tushinglar, bizani tashlab. Mana olmang, mana olmang. Aka, reklamani ham urib bo'ldik. Siz bizani ishdan rozimi? Albatta rozi. Shu maqsad qo'yibsizlar, shu maqsadlaringizga qo'ldan kelgancha bu mehnat haqlariz. Bunisi nasib qilsa bonusiga. Давай, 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 давай. Kasb ko'rguncha rizqingizga Alloh baraka bersin, hamisha yuzlaringiz oq bo'lsin, kelgan balo ofatlardan o'zi saqlasin sizlarni. Alloh.